Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanal obunachilari. Qo'qondagi qurilish texnikalari do'konimizga beton kesadigan apparatlarimizdan yetib keldi. 30 sm kesadigan va 15 sm kesadiganlari yetib keldi. Bugungi video обзор imizda shular haqida ma'lumot berib o'tib ketamiz. Video boshida manzilimizni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlar do'koni bo'ladi. Do'konimizga hozir yangi turdagi ikki xil beton kesadigan apparatimiz yetib keldi. Hop, 220 voltga ishlaydi, suvli bo'ladi beton kesadiganlarimiz. 30 santimetrgacha kesadigani va 15 santimetrgacha kesadiganlari mavjud. Ho'p, endi buni motorini aytadigan bo'lsak, motori 3900 vattlik bo'ladi. Era Max brendiga tegishli, mana 3900 vatt motori. 100% mis обмотка li motorlar bo'ladi. Оборот lari 3500 оборот bo'ladi. 15 santimetrgacha betonlarni, devorlarni bemalol kesishlari mumkin bo'ladi. Mana metrlarda o'lchab ham beramiz. Mana ko'rishlaring mumkin. 15 santi, 14,5 ko'rsatyapti. Bu diskasini yechib qo'yib, bu yerdan yana 1 santimetr qo'shib olishlari mumkin bo'ladi. Xullas, 15 santimetrgacha bo'lgan betonlarni kesishga mo'ljallangan. Komplektdan o'zini suv so'rib beradigan nasozlari chiqadi, ya'ni suvli bo'ladi bu. Mana ko'rishlaring mumkin. O'zini kranlari tepadan, pastdan suvlab berib turadi pichog'ini. Shlankalari chiqadi, suv shlankalari, filtrlari, undan tashqari shlanka ulash uchun переходник xomutlari chiqadi. Mana shu holatda o'zini ключ larigacha hatto bo'ladi. Ключ larni qo'yganimiz yo'q hozir. Uni kesalaring ishlatib beriladi. O'zini kabellarida relelarigacha bor. Ya'ni pichoq qisib qoladigan bo'lsa yoki нагрузка keladigan bo'lsa, avtomatik tashlab yuboradi va mana shu joyda yana bitta qo'shsalaring, apparat ishlab ketaveradi. Kimga narxi qiziq bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozishlaring mumkin yoki ekran ostida nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Endi kattarog'idan kerak deganlar uchun 30 santimetrgacha devorlarni, betonlarni kesadigan, beton kesadigan apparatlarimiz keldi. Buni pichog'i кольцо li bo'ladi, ya'ni ichi ochiq bo'ladi. 30 santimetrgacha kesadi. Hozir mana buni ham o'lchab ko'rsatamiz. Mana shu holatda, mana 30 santimetrgacha bemalol kesib beraveradi. Buni motori 6000 vattli bo'ladi. Deyarli buni motoridan 2 barobar kattaroq. 6000 vatt, 3500 оборот, komplektida o'zini mana relelarigacha bor, tokni o'sha qo'shib ajratadigan, ya'ni pichog'i qisilib qoladigan bo'lsa yoki нагрузка keladigan bo'lsa, avtomatik bu tashlab yuboradi va yana chetdan qo'shib olishlaring mumkin. O'zini komplekti запасной diskini aylantirib berish uchun tishlari, ключ lari bor. Komplektida shlankalari bor. Buni nasozi bo'lmaydi, chunki bu suvni o'zi so'rib oladi. Shlankani ulab qo'ysalaring, filtrni shunday suvga botirib qo'ysalaring, bu o'zi so'rib olib turib, mana shu yerlardan suv sachib berib turadi. Shu holatda ishlaydi. Bu ham Era Max brendiga tegishli. Motori 6000 vattlik bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. 6000 vatt, 3500 оборот. Garantiyalari 6 oyga beriladi. Ushbu beton kesadiganlarimiz kimga kerak bo'lsa, bemalol do'konimizdan kelib xarid qilaverasizlar. Narxlari kimga qiziq bo'lsa, ekran ostida nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Telefon qilib bemalol so'rashlaring mumkin. Garantiyalari bor. Brendi original Era Max brendi. Alohida sotuvda tishlaridan ham bor. Hozir o'zini komplektiga pichoqlari qo'shib beriladi. Video yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib ko'rasizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.